Mana shu traktor Yusufjondan oldik. Ortda jakkasi bor, o't o'rishqa, biroq shu foydalangich plugchalari bor ekan. Ikkitali puligi bor, Ha, puligi bor. frezasi bor. Hamma narsasi boshqa. Jatkani komplet qilib olishdi mana hozir ishlatib, Aha, ko'rsatib ko'nglingiz to'q. to'q. Подписчик larimizga nima deysiz? Rahmat deyman ularga. Shu traktor boshqa. Kelaversin ha. Ha, shunday ular. Bu yangi modelidan olgansiz mana 11.05 mini traktorda yangi modeli. Ha, Ko'nglingiz to'qmi shunda? Подписчик larimiz ha, ko'nglingiz to'q. Shundaylarni ko'p Zakaz qiladiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana Yusufjon, Yusuf Motoda rahbari mana Yusuf Moto. Yusufni o'ziga telefon qilaverasiz. Ekrandagi nomerlar qo'yib qo'yamiz. Traktorlarimizda hali bor. Bemalol anaqa qilaverasizlar. Rahmat, mayli. To'q ishingizga rivoj barakat. Yaxshi kunlarda ishlating. Shunday ishlarni ko'paytiraveringlar. Nomerlar qo'yib qo'yamiz mana.